Assalomu alaykum. Ko'rib turganingizdek, chiroyli, go'zal, muhtasham bu bino Innovatsion rivojlanish vazirligiga tegishli. Darhaqiqat xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining 2017-yil 29-noyabrdagi farmoniga muvofiq Innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil etilgan edi. Uning asosiy vazifasi iqtisodiyotning barcha tarmog'i va ijtimoiy sohalarini jahon ilm-fan yutuqlari, innovatsion g'oyalar va texnologiyalar asosida jadal rivojlantirishdan iborat ekanligi belgilangan. Ilk suhbatdoshimiz ushbu vazirlikning ilm-fan va ilmiy texnika tadqiqotlarini rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Shuhrat Otajonov. Shuhrat aka, dastlab bino qanday taqsimlanganligi haqida tanishsak-da, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Rahmat, mana ko'rib turganingizdek, mazkur Innovatsion rivojlanish vazirligining yangi binosi har bir fuqaroga ularning yangi g'oyasini kelgusida generatsiya qilib innovatsiyalarga aylantirishgacha bo'lgan barcha tuzilmalarni, bosqichlarni o'ziga o'z qamrab olgan tuzilmalardan iborat. Minus birinchi qavatimizda o'sha robototexnika va mexatronika aerokosmik laboratoriyalar mavjud bo'lsa, agar yosh mutaxassislarimizga yo'naltirib, uni tegishli xodim kutib olib, ularning qiziqishlariga qarab turib taklif berish mumkin. Undan tashqari ikkinchi, uchinchi qavatlarimizda o'sha ilmiy tadqiqot natijalarini joriy qilish markazi faoliyat ko'rsatadi. Markazda har bir yo'nalish bo'yicha mutaxassislar bor. U o'sha qiziqishga qarab olim va mutaxassislarimizni g'oyalarini, ulardagi bor ishlanma yoki takliflarni kelgusida tegishli tarmoq yoki sohaga joriy qilishga amaliy ko'mak ko'rsatadi. Ya'ni mana shu binoga kirib tashrif buyurgan har bir yosh olim yoki mutaxassisimizni g'oyasini kelgusida ularni generatsiya qilgan holda tayyor ishlanmaga aylantirishgacha bo'lgan hamma bosqichlar mavjud. Ya'ni bu yerda tuzilmalar binoga shunaqa joylashtirilganki, u yosh olim bo'ladimi yoki yosh mutaxassis bo'ladimi yoki akademikmi, fan doktorimi, ularni qiziqishlarini ro'yobga chiqaradigan, ularga amaliy yordam beradigan tegishli tuzilmalar mavjud. Bu akselerasiya dasturlarida qatnashish mumkin. Undan keyin agar o'sha biznes inkubator akseler dasturlarida muvaffaqiyat o'tgandan keyin bizda venture jamg'armalar bor. Banklarning filiallari joylashgan bo'ladi agar moliyalashtirish yoki bizning innovatsiya fondimiz bor, u orqali moliyalashtirish choralariga tavsiyalar, takliflar berilish mumkin. Va eng asosiy jihati biz zamonaviy bino tashkil qilindi. Olimlarimizni o'sha 37 mingdan ortiq ilmiy tadqiqot va tajriba konstruktorlar bilan shug'ullanayotgan mutaxassislarimiz bo'lsa, shundan 10 mingi ilmiy darajaga ega xodimlar. Har bir xodimga olim mutaxassislarimizga yashil koridor qilganmiz. Ya'ni olimlarimiz maxsus xonalar tashkil qilingan, zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan. Har bir xodimga yashil koridor tashkil qilib, biz shunday ishni tashkil qilmoqchimizki, respublikaning qaysi hududida, qaysi tashkilotida, vazirlik idorami, ilmiy tashkilotmi, oliy ta'lim muassasasi, masalan, hozirgi kunda 119 ta oliy ta'lim muassasasi yoki 107 dan ortiq ilmiy tadqiqot va ilmiy markazlar, texnoparklar mavjud bo'lsa, ularning har bir vakilini biz g'oyalarini, takliflarini, loyihalarini eshitishga tashkil qilingan sharoit qilganmiz. Ularni tahlili, eshitish, zamonaviy jihozlar asosida eshitilgandan keyin agar ma'qullansa, kelgusida keyingi boshqa tavsiya etiladigan bo'lsa, biz uni vazirlik tomonidan tegishli tuzilmalar, ularga ko'rsatmalar, qo'llab-quvvatlashga tegishli choralar bilan amalga oshirish uchun kompleks mexanizmlar joriy qilingan. Innovatsion rivojlanish vazirligini tashkil etilishimiz zamirida ham uzoqni ko'zlangan strategik bir rejada hamki, mana shu ilmiy ishlanmalar endi shunchaki tadqiqotlar ko'rinishida, kashfiyotlar ko'rinishida qolib ketmasdan, polkalarda dissertatsiyalar, maqolalar holida emas, balki shular to'g'ridan-to'g'ri iqtisodiyotimizga foyda keltirsin, xalqimizni bir og'irni yengil qilsin degan maqsadda bizning vazirlik tashkil qilinib va bizning vazirlik mana shu ikkita soha, biri ijtimoiy soha, ilm-fanni tashkillashtirish, ilm-fanga ko'mak berish, maktablarni iqtidorlarga sharoit yaratish bo'lsa, ikkinchisi bu bozorni tashkil qilish. Innovatsion rivojlanish vazirligi bir tarafdan ijtimoiy sohani qo'llab-quvvatlab, ikkinchidan ijtimoiy mana ilm-fandan chiqayotgan natijalarni ishlab chiqarishga qaysi mexanizmlar orqali olib kelishni o'ylashimiz kerak. 3 yil davomida juda ko'p mana Innovatsion rivojlanish vazirligi nima qildi deyilgan savol juda ko'p bo'ladi va bu joyda ko'pchilik ikki xil narsani tushunadi. Innovatsion rivojlanish vazirligi iqtisodiyotni to'g'ridan-to'g'ri shug'ullanish kerak,
mablag' ishlab topish kerak deyilgan bitta vazifa bo'lsa, ikkinchisi ilm fanini shakllantirish kerak, ilm bilan shug'ullanish kerak deyiladi. Shuning uchun ikkita tarafi organizmda biz nima qildik? Birinchidan shuni o'yladikki, haqiqatda ham shu jarlik mavjud. Haqiqatda ham hali bozorlar tayyor emas. Eng muhimi innovatsiyalarni. O'zi innovatsiyalar degan nima degani? Yangilik, ko'pchilik kashfiyot, yangilikni innovatsiya deb tushunadi. Lekin bu noto'g'ri tushuncha, hattoki shu tushunchani o'zi jamiyatda shakllanmagan edi. Sababi yangilik kashfiyotlar bu bilim. Ya'ni biz mana mablag'larni beramiz. Bu mablag'lar bilimga aylanadi. Bu lekin innovatsiya emas hali. Bilim bu kashfiyot darajasidagi bilim. A bu bilimni qachon sotsak bozorda pulga aylansa bu innovatsiya. Ko'pchilik aytadiki, innovatsiyani tijoratlashtirish kerak, kommersializatsiya qilish kerak. Yo'q, innovatsiyani kommersializatsiya qilib bo'lmaydi. O'zi kommersializa, ya'ni tijoratlashtirilgan ishlanmani o'zi innovatsiya. Demak, yangilik qachon sotilsa bozorda bu innovatsiya bo'ladi. Shuhrat aka, Innovatsion rivojlanish vazirligining binosi aynan talabalar shaharchasida bunyod etilishidan qanday maqsad ko'zlangan? Albatta, hammamizga ma'lum, talabalar shaharchasi bu Ziyo maskani. Mazkur hududda nufuzli O'zbekiston nufuzli universitetlaridan biri O'zbekiston milliy universiteti, Toshkent davlat texnika universiteti joylashgan. Undan tashqari, mana kirib kelishda chap tomonda Buyuk Britaniyaning Kembridj universiteti bilan hamkorlikda umumiy qiymati 3,600 yevroga tashkil qilingan zamonaviy ilg'or texnologiya markazi joylashgan vazirlik huzurida. Shuningdek, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining joylashganligi bu institutsional jihatdan o'sha yangi g'oyalarni, olimlarni bitta joyda birlashtirish, ularni tashabbuslarini ro'yobga chiqarish uchun katta imkoniyat. Undan tashqari, o'sha talabalar shaharchasida asosan yosh tadqiqotchilarimiz, o'sha ilm fanga intiluvchi talaba magistrlarimiz, doktorantlarimiz aynan shu maskanda faoliyat ko'rsatadi. Ya'ni ta'kidlab o'tishimiz kerak, hozirgi kunda ilmiy xodimlarimizning o'rtacha yoshi 57 yoshdan iborat. Vazirlikda mana shu talabalar shaharchasida joylashish to'g'risida muhtaram prezidentimiz alohida ko'rsatma berib, ahamiyatini mana shu binomizni joylashuvini o'zlari bosh bo'lganlar. Chunki mana shu 57 yosh o'rtacha yosh agar davlat tomonidan yoshlarni ilm fanga ko'proq jalb qilish bo'yicha choralar ko'rilmasa, yaqin yillarda bu yaqin yillarda o'sha ilmiy darajali kadrlarga bo'lgan katta ehtiyoj paydo bo'lishi mumkin. Ana shu uzoqni ko'zlangan davlat rahbari tomonidan uzoqni ko'zlangan strategiyani bir amaliy mexanizm sifatida qarashimiz mumkin. Shaxnoza opa, 20 yildan beri ta'lim sohasida ishlab kelayotgan ekansiz, aytingchi, bugungi kunda ilm fanning rivojlanishida yoshlarning o'rnini qanday baholaysiz? Albatta, yuqori baholayman. Bugungi kunda yoshlarga yaratilayotgan shart-sharoit, prezidentimiz, shu jumladan shu hukumatimiz tomonidan yoshlarga ko'rsatilayotgan e'tibor albatta ulardagi g'ayrat, shijoatni, ilmga bo'lgan, kashfiyotlarga bo'lgan intilishni yanada oshirdi. Buni biz nafaqat shu talabalarimizda, yosh olimlarimiz misolida ham aytishimiz mumkin. Mana biz o'zimiz aspirantlik paytimizda shu ilm fanga qiziqqanmiz, ustozlarimizdan maslahat olib shu davlat ilmiy texnika dasturlari doirasida e'lon qilingan loyihalar tanlovida ishtirok etish maqsad qilib o'zimiz shu yosh olimlar tanlovlariga juda ko'p loyihalar topshirganmiz. Masalan, men o'zim eslayman, deyarli har yili tanlov e'lon qilinganda albatta loyiha bilan ishtirok etganmiz. Lekin afsuski, o'sha paytda bizni loyihalarimiz haqiqatdan ham balkim sifat jihatdan unchalik yuqori bo'lmagandir. Biror marta biz loyiha olish baxtiga muyassar bo'lmaganmiz. Lekin mana bugungi kunda yoshlarga qaratilayotgan e'tibor tufayli juda ko'p yosh olimlarimiz loyiha rahbari sifatida faoliyat olib borib, o'zlarining ilmiy tadqiqotlarini amalga oshiryapti. Albatta, bundan biz juda ham xursand bo'lamiz. Yaratilayotgan yangiliklar, loyihalar, yangi-yangi loyihalar qanday tartibda tahlil qilinmoqda? Innovatsion rivojlanish vazirligiga kelib tushgan loyihalar albatta dastlabki texnik va ilmiy texnik ekspertizadan o'tkaziladi. Bu bosqichlar o'sha nizom bilan tartibga solingan. Vazirlikka kelib tushgan tanlovlarga kelib tushgan loyihalar dastlabki texnik ekspertizadan o'tkaziladi. Dastlabki texnik ekspertiza muddati 15 kun bo'lib, bu ekspertiza vazirlikning tegishli boshqarmalari mutaxassislari tomonidan amalga oshiriladi. Ya'ni dastlabki texnik ekspertiza jarayonida o'sha loyihalarning hujjatlarining to'liqligi, aniqligi
nuqtai nazardan o'rganiladi. Agar shu taqdim etilgan loyihalarda juz'iy kamchiliklar bo'lsa, biz olimlarga yana bir imkoniyat beramiz, mana shu juz'iy kamchiliklarni 3 kun ichida bartaraf etishlariga. Bu ham albatta olimlar uchun yana bir imkoniyat. Juda katta qiyinchilik evaziga yaratilgan loyihalarni o'sha tanlovdan chetlashtirmasdan turib, olimlarga biz yordam berish ma'nosida mana shunday kamchiliklarni to'g'rilash uchun imkoniyat beramiz. Pandemiya davrida, ya'ni koronavirus infeksiyasi tarqalish munosabati bilan respublikamizda karantin holati joriy etildi. Mana shunday paytda biz vazirlik tomonidan yana o'sha olimlarga shart-sharoitlar yaratildi va ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari doirasida o'tkazilayotgan tanlovlar to'xtab qolgani yo'q. Muntazam e'lon qilib borilyapti va tanlovlarga loyihalar qabul qilinyapti. Bular hammasi elektron tarzda amalga oshirilyapti. Ilgari masalan olimlar o'zlarini loyihalarini qog'oz variantda biz vazirlikka olib kelib topshirgan bo'lsa, endi to'g'ridan-to'g'ri elektron tizim orqali bizga loyihalarini taqdim etishmoqda va shu bilan birgalikda ekspertiza jarayonlari ham barchasi elektron tarzda amalga oshirilmoqda. Va xursand bo'ladigan tomonimiz shundaki, bugungi kunda ilmiy texnik kengashlar tarkibiga yosh olimlarni ko'pgina yosh olimlar ham qamrab olinganligi. Chunki bugungi kunda 45 yoshgacha bo'lgan yosh olimlarimizdan juda ko'p nafari o'sha xorijiy nufuzli jurnallarda hattoki taqrizchi sifatida, hay'at a'zosi sifatida ishtirok etayotganligi ham bizni olimlarimizni yutug'i sifatida baholashimiz mumkin. Mana shunday olimlar ilmiy texnik kengashlarga jalb qilingan. Ma'lumki, mamlakat iqtisodiyotining rivojlanishida ilm-fanning o'rni nihoyatda beqiyos hisoblanadi. Shuning uchun ham O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev grant mablag'larini faol jalb etishga va ulardan samarali foydalanishga alohida e'tibor qaratib kelmoqda. Bu boradagi suhbatimizni Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonov bilan davom ettiramiz. Demak, innovatsiyani yaratish uchun, yangi ishlanmani shakllantirish uchun, demak, unga birorta ko'mak kerak davlat tomonidan va biz mana shu innovatsion rivojlanish vazirligi 3 yil davomida mana shu normativ huquqiy bazasini qildik. Ilm fan va ilmiy faoliyatga doir qonunimiz to'g'risidagi qonunimiz qabul qilindi va shu joyda nima o'zgarish bo'ldi? Ilgari olimlarga talab qo'yilmasdi. Va olimlardan manfaatdorlik yo'q edi. Xo'p, ishlanmani egasi ertaga nima uchun bu ishlanmani qilish kerak degan savol. Shuning uchun ko'pgina grantlar, oldindan berilgan grantlar yo davlat tomonidan moliyalashtirilgan loyihalar olimlarning tashabbuslari natijasida bajarilardi. Bu joyda raqobat muhiti yo'q edi. Innovatsiyalar raqobat muhitida shakllanadi. Shuning uchun mana ilm-fan va ilmiy faoliyat to'g'risidagi qonunimizda birinchi yaratilgan narsa manfaatdorlik, samaradorlik, ya'ni talab, javobgarlik va buni natijasida o'sha raqobat muhiti yaratildi. Biz bu sohaga yangi mexanizm joriy qildik. Ya'ni olimlarimizni oldiga talab qo'ydik. Iqtisodiyotni o'rganib, iqtisodiyot ertaga kerak bo'lgan sohalarda, muammolarda davlat buyurtmasini shakllantirdik. Davlat buyurtmasi asosida biz grantlar beryapmiz. Ya'ni oldindan ilgariga tizimda qanaqa olimlar tashabbus berishardi, o'zlari narxini belgilab bizga loyihalar topshirilgan. Ilgariga shu bizdan oldingi tizimga loyihalar topshirilgan va buni natijasida raqobatsiz o'sha loyihalar ko'rib chiqilardi va summalarini kichkina qilib bitta loyihaga aytaylik 100 150 million so'm atrofida faqat oylik uchungina beriladigan loyihalar bo'lardi. Biz undan voz kechdik bu tizimdan va birinchi qilgan ishimiz shu davlat buyurtmasini tarmoqlardan umuman ishlab chiqarish sektoridan nima talab bor shunga qarab olimlarning imkoniyati, maktablarni salohiyatidan kelib chiqib ekosini moslashtirib, albatta aytaylik bir katta narsa kerak bo'lsa tarmoqqa bizda olimlar bo'lmasa ming xohlaganingiz bilan bo'lmaydi, lekin shu tarmoqni talabini shakllantirib olimlarimizga murojaat bilan chiqyapmizki, mana shu bizni buyurtmamiz bor va bu buyurtmani narxi bor. Masalan 500 million hozir 3 barobar, 3 yarim barobar, 4 barobar ko'paytirganmiz oldingi nisbatan miqdorlarniki aniq narxi bor. Agar
masalan bitta mahsulot yaratish uchun, aytaylik bitta navi yaratish uchun biz oldindan aytyapmizki, 1.5 milliard pul beramiz. Shu navi yaratib berasizlarmi? Mumkin ular bu navi yarata olmasligi mumkin. Mumkin buni imkoniyati yo'q deb berish mumkin. Lekin biz davlat buyurtmasini beryapmiz. Yoki ular aytadi, "Yo, biz bu narxga yarata olmaymiz, bizning narximiz mamlaka bo'ladi hisob-kitoblari bilan." Va ikkita narsani omilini, birinchidan hech kim bu narxlarni o'zgartirmaydi, e'lon bo'ladi. İkincidan biz aniq mahsulotni ko'rsatib beramiz. Hattoki bitta laboratoriyaning ichidan ikkita guruh ikki xil yondashuv bilan eng arzon, eng maqbul va eng bozorda sotiladigan bir mahsulotni yaratib bering va biz uni tekshira olaylik. Yangi O'zbekistonda eng katta yutuqlarimizdan biri jamiyatda erkinlik barpo etildi, ayniqsa tadbirkorlarga. Va men o'ylayapman, tez orada bizi innovatsion tadbirkorlarimiz paydo bo'la boshlaydi. Chunki bu yoqdan tadbirkorlikdan ancha mablag'i ortirgan bu tadbirkorlarimiz endi ilmiy hajmdor mahsulotlarga amalga oshmaslik xavfi yuqori bo'lsa ham, bir tavakkalchilikka borib qo'l uradiganlari paydo bo'lsa, bu bo'g'in bizda bozorga olib kirib beradigan bir yaxshi ko'prik bo'ladi. O'zi butun dunyoda ilmiy loyihalarni grantlar asosida moliyalashtirish eng yaxshi iqtisodiyot tarmog'i yoki tegishli ijtimoiy sohani mavjud muammolarni yechimini ta'minlashdagi eng samarali usullardan biri hisoblanadi. 2017 yilgacha bo'lgan davrda, 2006 yildan buyog'ida yilga taxminan 1700 ta, 1600 ta ilmiy loyihalar grant asosida moliyalashtirilgan. Bunda Fanlar Akademiyasi, Oliy ta'lim vazirligi, Xalq ta'lim vazirligi, Axborot texnologiya vazirligi va boshqa tashkilot tizimidagi ilmiy tashkilotlar ishtirok etgan. Taxminan agar tegishli iqtisodiy tarmoqlarga joriy etish samaradorligi intellektual himoyalangan intellektual mulk obyektlari bilan qiyoslaydigan bo'lsangiz 0.5%dan oshmagan. Tahlillarimiz shuni ko'rsatyaptiki. Endi biz mana Innovatsion rivoj vazirligi tashkil qilingandan keyin mana shu loyihalarni grant asosida moliyalashtirishda butunlay yangi tizimi, yangi mexanizm joriy qilindi. Yana bir shu o'rinda savol tug'iladi. Katta tajribaga ega akademik olim professorlar bu yer ikkinchi tomondan esa endi yetishib kelayotgan g'ayshash tushijoatga, g'ayratga to'la yoshlar. Mana shu ikki avlod o'rtasidagi bog'liqlik ilm-fanda qanday samara beryapti? Albatta. Mana shu yangi mexanizmda shu jihatlar hozir juda ham dolzarb masalani ko'tardingiz. Ana shu jihatlardan hisobga olingan amaliy mexanizmlarda, ya'ni yuqorida aytdim, hozirgi kunda ilmiy xodimlarimiz o'rtacha yoshi 57 yosh. Mana 57 yosh kichkina yosh emas. Endi shuning uchun har bitta loyiha doirasida shunaqa amaliy mexanizm kiritdikki, loyiha ijrochilarining o'rtacha yoshi 45 yoshdan oshmasligi kerak. Mana 45 yosh. 45 yosh. Endi bu birinchi ikkinchisi, loyiha ijrochilari qatoriga talabalar, magistrlar, yosh olimlar, stajyorlar albatta qatnashishi kerak. Asosiy mexanizm yoshdan jalb qiladigan, birinchisi bu 45 yoshdan oshmasligi bo'lsa, o'sha yoshi ulug' albatta biz hurmat qilamiz, qadrlaymiz yoshi ulug' ustozlarimizni, lekin biz bugundan yoshlarni ilm-fanga jalb qilib tayyorlik ko'rmasak, ertaga juda ham katta shu yoshlarga bo'lgan iqtidorli yoshlar bo'lgan ehtiyoj paydo bo'lishi mumkin. Shuni inobatkorlar biz davlat tadqiqotchilariga davlat buyurtmasida inobatga olganmiz 45 yosh va yana bir asosiy jihati loyiha tarkibida albatta 35 yoshgacha bo'lgan yosh olimlarning ishtiroki albatta bo'lishi kerak, qatnash shart. Bu ikkinchisi bo'lsa, uchinchisi biz yosh olimlarimiz uchun alohida tanlov tashkil qildik. Shunaqa mexanizm joriy qildik. Ya'ni yoshlarimizni ilmiy darajasi, statusi yoki qayerda ishlashi qat'iy nazar o'sha tanlovda ishtirok etish mumkin. Birdan bir talab bu Innovatsion rivoj vazirligidagi tashkil etilgan yoshlar akademiyasining a'zosi bo'lishi mumkin. A'zoligi ham onlayn tarzda ariza berish asosida. Uchinchi asosiy jihat ilgari masalan, hozir ham shunaqa taxminan ilmiy salohiyatda 70-80% Toshkent shahri atrofida joylashgan. Hududlardagi ilmiy salohiyatni yuqori ko'tarish, ularda iqtidorli yoshlarni ta'minlash mexanizmi ham ko'rsatilgan. U bo'yicha mana shu davlat buyurtmasi mexanizmida alohida amaliy mexanizm joriy qilingan, ya'ni akademik harakatchanlik dasturi. Masalan, Surxondaryoning eng chetidagi o'sha ilmga qiziqqan yosh olim agar Toshkentda o'ziga ilmiy rahbar topsa va roziligini olsa Toshkentda stajirovka o'tashga va o'sha dissertatsiyasini yoki ilmiy tadqiqotini amalga oshirishga, uni alohida loyiha sifatida Innovatsiya vazirligiga taqdim qiladi.
biz uni ko'rib chiqib, belgilangan tartibda ekspertni o'tkazgandan keyin, ana shu yosh olimni Toshkentdagi nufuzli akademik fan doktori professorga biriktirishga qaratilgan barcha xarajatlarni qoplaymiz. U yo'l kira xarajatlari, Toshkent shahrida yashash xarajatlari va o'sha akademik yoki katta fan doktorini yoshimizni, yosh olimni tarbiyalashga bilan bog'liq hamma xarajatlar vazirlik tomonidan qoplanadi va ana shu yoshlarimizni o'sha chekka-chekka hududlardagi iqtidor egalarini ro'yobga chiqarishi amaliy mexanizmi yangi tizimda o'z aksini topgan. Eng asosiysi davlat buyurtmasi amaliy loyihalar, innovatsion loyihalarga katta urg'u bergan bo'lishimizga qaramasdan biz olimlarga boshqa eshiklarni ham ochyapmizki, tashabbusni ham beringlar. Tashabbuskor loyihani ham beringlar, lekin talab bir xil. Mayli, raqobatsiz tashabbusingiz sizniki, sizdan boshqa odam qilolmaydi. Bu yangi bir g'oya bo'lishi mumkin, yangi yo'nalish bo'lishi mumkin. Lekin mahsuloti bo'lsin. Mahsulotini siz ko'rsatib bersangiz, biz uni raqobatsiz, lekin albatta o'sha ekspertiza tizimimiz bor, ekspertlar guruhidan o'tkazib beramiz va maqsadli loyihalarni moliyalashtiryapmiz. Uchinchi turi, ya'ni endi mana davlatimiz tomonidan topshiriq bor, hududlardagi bir jarayonlar borki, unga bir maqsadli loyiha berib, kattaroq loyihalarni berish imkoni bor. Shularni ham agar maqsadli qilib topshirilsa, uni beramiz. Bu mamlakat iqtisodiyotiga ilm-fan bu driver hisoblanadi. Ilm-fan driver hisoblanadi va buni salmog'i juda ham keng. Bugun qilingan harakatlar kelajak avlodga juda ham katta bir manfaat keltiradigan va o'ziga olimni o'ziga manfaat keltirgandek keyin bunda rivojlanish bo'ladigan, olimni ham bir mavqeyi yuqoriga ko'tariladigan bir sharoit yaratib beradigan tizimlarni mana ustida ishlayapti. Bugungi kunda Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ilm-fan va ishlab chiqarish o'rtasidagi integratsiyani ta'minlash uchun zarur tizim yaratildi. Ilmiy tadqiqot muassasalari va olimlarning innovatsion g'oya va loyihalari qo'llab-quvvatlanib, qiymati 28.2 milliard so'mlik 31 ta startap loyihalari moliyalashtirildi. Hozirgi kunda xalqaro hamkorlik doirasida esa Germaniya, Rossiya, Belarusiyadagi mutaxassislar bilan 9.6 milliard so'mlik 38 ta qo'shma loyihalari amalga oshirilmoqda. Natijalardan ko'rinib turibdiki, sohada olib borilayotgan islohotlar amalda o'zining ijobiy samarasini bermoqda.